Assalomu alaykum, Uzbas Ter kanalining hurmatli obunachilari. Toshkent shahri Ipodrom bozorida yondamiz. Gibrid chekamizni yangi partiya mana haqiqatan chempionlar bo'ladi-yu. Angus buqachamiz mana mana bunaqangi oloqoralardan hamda ichkaridan yana chiqadi aka? Chiqadi. Charcha qolmayapsizmi? Charchashdim. Yana bir bor. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Charcha qolmayapsizmi? Ha. Sut endi buzoqlarimiz ham bor ekan aka. Xo'p, xolasi. Bular ham sut endi. Bu ham sut endi? Sut endi. Kelaverasizlar akalar. Bugungi sanamiz 17 noyabr, haftaning yakshanba kuni. Dam olish kunlaring maroqli bo'lsin. Sigirtaga qo'yib yuborib maza qilib emganda dam olaverasizlar, xudo xohlasa. Miyalaring dam oladi. Haqiqiy xo'rozlaring yo'q. Angus ham sutemda aka? Sutemda. Angus buqacha sutemda akalar. Sigirtaga qo'yib yuborib 3 oy sutga to'ydirsalaring katta Angus bo'lib qoladi. Mana bu yoqda mana bunaqangi tonnalik bo'lib kelar akalar. Unajim. Unaji. Oo, bu ana sut yo'nalishida. Xuddi shunaqa. Bunaqasi noyob bo'ladi. Xudo xolasa 30 million, 35 million, 40 milliongacha ham bo'ladigan sigir bo'ladi. Yaxshi niyat qolaverasizlar akalar. Sigir katta sigir, bolalar fermadan chiqqan. Ha. Ana sut tonnadan oshadi buqalarimiz, xudo xolasa. Senetal buqacha ham bormi deyman aka? Yes. Unaji. Unajina? Ha, boshqachasi, aka, boshqachasi. Ay, voy, voy, krassavis. Oyoqlariga e'tibor berasiz, aka. Ha. Yo'q gap yo'q lekin. Akalar. Like bosib turinglar, zo'rlar chiqib uradi. 40 ketdi. Bularni ichib ketgan anaqasi emas, orqalari og'iz ustiga ham emas. Ani nima deydi? Apelka yopishmoqdi. Angusga 5 ketdi akalar. Xunajin ham 35 millionlik sigir bo'ladi akalar, birinchi qorinda o'zida. Yana bormi ichkarida? Bermayapti-ku, aka. Yo, ichkarida bormi? Bor, bor. Tagi seralar. 35 ga bermayapti-ku. 35 millionga zo'rini bermaydi. Bermayapti-ku. Akalar, xudo xolasa. Bo'lsa ko'rib bilib yuribsiz-ku. Mana qarang. Sifat qarang. Yorishga, mana qarang. Ey, senga nima kerak? Ay, shirin to'ylari bular, mana qarang. Ularga mehr kerak-ku. Mana bular qarang. O'tiraveradimi? Dahshati bular. Mana qarang, ey. Yeganingda uyda ichasan sutni endi. Mana Jamoldan aka, bo'ldi. Tanishtirib o'ring. Necha pul qilib beramiz? Aka, mana shu sementalchadan boshlaylik. 8,5 million. 8,5 million dastavkasi ichida bo'ladi, Samarqandgacha. Bunisichi, aka? Bunisi 5 million 800 ming. 5 million 800 ming. Xunajon akalar? Xunajon. 39 gras issiqlikda berasiz, agar sutlaring bo'lmasa. Bu akamiz 1 million 55 ming so'mga kashasini jo'natib beradi. Dastavkani o'zingiz ko'rib olsang bo'ldi. 210 litr sut bo'lar ekan. Angus aka 1,5 oylik. Angusimizning narxi nech pul aka? 1,5 oylik sut endini. 8,5 million. 8,5 millionga toza angus a? Yo'q. Ha. Gibridmi? Boyiga toza edi aka. Ha. Buchi? Bu urug'dan tushgan. Urug'dan tushgan. Katta sigirga qo'yilgan, urug'dan tushgan. Ha, bo'ldi. Sut kechiladigan fermada angus urib qo'yvoryapti ko'p. Xuddi shunaqa. Bo'ldi, bo'ldi. Erkak buzoq aka. Say, bunga nech pul? 8,5. 8,5. Xo'p, buni narxi aytildi. Ha, kichkintoymizchi? Bu ham xunajon aka. Xunajon, sut yo'nalishida. Ha. Bunga nechpul? Bu kichikroq tug'ilib qolgan. 4,5 ga berib yuboraman. 4,5 million. Yaxshi sigir bo'ladi lekin, zoti toza. Mana ham erkagiga aka ikkitasiga hop 10 kelishdi. 11,5 ona. 11,5 million ikkita sut yo'nalishimiz, ha? 5 million 800 mingdan-da ham. Ha, bu anu kelgan narigi urug'ochi. Bu erkak bu. Bu nechta ko'r? Bu ham shu. Ha, 5 million 800. 5 million 800 ga bu ham dastakachda bo'ladi. Ichida. Bitta mana bu sementalimiz 8,5 ha. Ha. Boshqacha tug'ilibdi bu. Ha, boshqachasida. Oyog'i, oyog'ini qara, oyog'ini. O'tasing ham dahshat bo'lmoqda. Qani? Bu yoqqa bunday haydab olinglar, rasm bo'libdi hammasini. Shu yoqqa haydab oling. Mana. Mana. Hammasi sotuvda akalar. Aloqaga chiqaverasizlar, xudo xohlasa angusimiz qimmat emasmi? Normal. Bu kelishtirib beryapsiz, savdo. Xalq maza qilsin, aka. Savdo qolasa. Men qarading bittaga. Xalq maza qilsin, bacharasin bittaga. Katta sigir mana sut kechiladigan fermalarda akalar urib qo'yib yuboryapti, ko'p-ku. Shunda bu bolasi yaxshi pulga sotishlik uchun mana bu angus, semental qo'yib yuboryapti. Shuning hisobidan mana bunaqa zo'r bo'lib tug'ilyapti. 1,5 oylik. 1,5 oylik, mana qarang. Buni yana sutga to'ydirsangiz, ishni dahshat bo'lib ketadi. 5 litr sut ichyapti aka hozirgi. Hozirgi kunda. Maymun shirinlik o'ynaysiz. Akalar, xudo xolasa, aloqaga chiqib olasizlar. Aka, savdoingizni bersam.
Kelaverasizlar. Hammaga omad tilab qolamiz. Hangisi bitta qarating menga. O'ngay. Negadir. Ona haroratida akalar 39 gradus issiqlikda bo'ladi sut. Shuni unutmanglar. Yangi ish boshlaganlarga tavsiya qilib qolamiz. Ona haroratida berasiz 39 gradus issiqlikda. Ichib qolmaydi o'shanda. Sut muammo emas, libo'y joyiga dastavkasini qilib o'ramiz hozir. Sut jo'natib beradi. Qo'rqib suv qo'ymalar uchun. Mana. Ikkalasi mashin dahshat. Xo'p, simintadan aka bilasiz, har xilli bo'ladi. Dahshat, dahshat. Orasi 800 kilolik aka. Katta molni bolasiz. Privazni 800 kilolik sigirib olasiz. Kelaverasizlar, hammaga omad.